Ana, tongingiz qo'shiq bilan boshlansa qanday go'zal? Raqs bilan boshlansa undan da go'zal. Albatta, muxlislarimiz bilan boshlangani esa undan da go'zaldir. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Yaxshi qo'shiq uchun sizga tashakkur aytamiz. Albatta. Ana, endi qadrdorlarimiz, mehrdaryolarimizga izlanamiz. Assalomu alaykum, bizni kutganlar. Biz ham siz bilan uchrashishni doim intizorlik bilan kutamiz. G'oyibona bo'lsa-da yana bir chiroyli kunda omon-omon tongda uchrashtirganiga yaratganga behisob shukrlar bo'lsin. Assalomu alaykum, mehrdaryolarimiz, qalbi ummonlarimiz, hamma yumushlarini bir chetga qo'yib, ayni dam e'tiborlarini bizga qaratgan qora ko'zlarga omonlik tilaymiz. Buguningiz yaxshi taassurotlar qurshovida, yaxshi insonlar hamrohligida, muhimi yaxshiliklarga limmolim bo'lsin. Aziz vatandoshlar, yana bir yangi marralarni zabt etish uchun berilgan imkoniyat tongi barchangizga muborak bo'lsin deymiz. Albatta, bugun 15-mart sanasi tarixda o'zini bitiklarini qoldirgan qadrdorlarim. Alohida bir bayramlari bor, ya'ni 15-mart kuni biz soha vakillariga tegishli bo'lgan kunlardan biri, butun jahon nutq kuni. Yana bir qo'shimcha muhim kun, muhim kunlardan biri. Bu hammamizga tegishli bo'lgan kun, hammamizni huquqlarimiz himoya qilinadigan kun, ya'ni iste'molchilar huquqlarini himoya qilish kuni. Ana shunaqa. Hammamiz iste'molchimiz. Albatta. Har lahzada iste'molchiga aylanamiz. Shunday ekan, mana shu muhim kunni munosib qarshi olamiz va mana shu sohada faoliyat yuritayotgan soha xodimlarini chin dildan muborakbod etamiz. Jamoamiz nomidan fidoi mana shu xizmatlarida charchashmasin deymiz. Yaqinda bir so'rovnoma o'tkazilgan ekan. Hurmatli hamkasblar, qadrli teletomoshabinlar, so'rovnoma quyidagicha bo'lgan. Ya'ni kim ko'proq yolg'on gapiradi? Bolalarmi yoki yosh kattalarmi? Va u yerda nima deb o'ylaysiz? Kim ko'proq yolg'on ishlatgan deb o'ylaysiz? O'zimdan kelib chiqib aytaman, menimcha kattalar ko'proq yolg'on gapirsa kerak. Kattalar ko'proq yolg'on gapirsa kerak, chunki ular qanday ishlatishni bilishadi. Bola aldamaydi deydi-ku bizni ham. Bola aldamaydi, bola aldamaydi. Yo'q, bola aldaydi. Endi o'ziga xos kichkinagina beg'uborcha aldovlarni ishlatadi va bu aldov tez fosh bo'lgandan uzoqqa bormaydi, uzoq cho'zilmaydi bu aldovlar. Yoshligimizda umuman ko'p aytishardi, ayniqsa menga ko'p aytishardi, agar yolg'on gapirsang burning katta bo'lib ketadi deyishardi-da. Bundoq qarasam Bahodir akaning burni sal kattaga o'xshaydi-da bundoq. Yolg'on gapirgan odam o'zini fosh qilib qo'yadigan belgilar bor ekan. Masalan, siz o'rgating. Ha, masalan, sen shunaqa ish qildingmi, sen shu o'g'irladingmi deb unga aytsangiz, u tezda aytar ekan, tushunmadim. Sen meni gumon qilyapsanmi deb o'zini oqlashga, haqiqat yo'llarga o'tib ketadi. Demak, savolga aniq javob bermaydi, aylanib yuradi atrofida, to'g'rimi? Xuddi shu kabi. U ishni qilmagan odamga ahamiyati yo'q, ya'ni bebaho ham. U faqat to'g'risini aytadi, ishonch bilan turadi. Agarda yolg'on gapirayotgan insonni bilmoqchi bo'lsangiz, oyoqlariga qarab turishingiz kerak ekan. Oyoqlari harakatga kelar ekan. Bu usuldan bojxona xodimlari ham foydalanishar ekan, ya'ni o'rganishar ekan. Bu xabarni ham. Qo'shqoch davom ettiring. Ya'ni o'sha agar siz suhbatdoshingiz bilan bojxona xodimi ro'para turayotgan bo'lsangiz, oyoqlaringiz unga ro'para va ro'para turayotgan bo'lsa, demak, bu yerda yolg'on aralashmagan. Agarda bordi-yu oyoqlar qimillab tursa, eshik tomonga yoki bo'lmasam orqa tomonga qayrilib turadigan bo'lsa, demak, bilingki, bu yerda bir gap bor. Bir gap bor. Tomoshabinlarimiz sezishdi, demak, bugun yolg'on gapiruvchilar haqida suhbatlashamiz. Keling, ayni fursatlarda esa psixologimizga yuzlanamiz. Yaxshi bir sahifa orqali psixologimiz mavzuni davom ettiradilar. Umida Zokirova qimmatli tavsiyalarni sizga ulashadilar. Marhamat. Assalomu alaykum, hammaga xayrli tong. Sizlar bilan Umida Zokirova, psixolog. Nega inson ko'p yolg'on gapiradi va bu yolg'onlariga o'z navbatida o'zi ham ishonib qoladi va bu eng oxiri ayanchli oqibati esa demensiya, Alzheimer va bir qancha psixik kasalliklarni keltirib chiqaradi. Shu sababli yolg'onni kamaytirish tavsiya qilinadi. Yolg'onni ilk boshlanishi bu bolalikka borib taqaladi va ko'p holatlarda bolalar ota-onasi, do'stlari va yaqinlarini ko'proq aldaydi. Nima uchun bolalar yolg'on so'zlaydi? Keling, shularni hozir bir qancha tahlil qilib, kerakli javoblarni olsak. Ota-onani juda ham qattiq urishishi yoki bo'lmasam, bolaga nisbatan ota-ona qattiq qo'llik qilish bolalar eng avvalo yolg'on gapirishiga olib keladi va bola majburan yolg'on gapiradi. Ya'ni haqiqatni aytsam, men hozir yoki gap eshitaman yoki kaltak yeyman degan niyatda bola yolg'on gapirib vaziyatni yumshata boshlaydi va bir yolg'oni yaxshi natija bergandan keyin keyingi yolg'onlarni ishlata boshlaydi. Shuni oqibatida bola qarabsizki yolg'onchiga aylanib qoladi va oddiy holda ham, oddiy vaqtda ham
yolg'on ishlata boshlaydi. Ya'ni bolani miya neyronlari yolg'on ishlatganda yaxshi emotsiyani, ya'ni dopamin gormonini bera boshlaydi. Yolg'on bu yaxshi ekan degan bolada sozlash paydo bo'ladi va buni oqibatida bola ko'p hayot davomida yolg'on gapiradi va kelajakda esa ayanchli vaziyatlarga olib keladi. Yolg'on gapirmasdan tura olmaydigan insonlarni har birini yolg'oni bu yoshlikka borib taqaladi. Shu bugundan boshlab yolg'onni kamaytiring, 21 kunlik detoks qiling va buni oqibatida siz yolg'onlaringizdan sekin-sekin qutulishingiz mumkin bo'ladi. Albatta bu tavsiyalarimizga amal qiling. Xayr, omon bo'ling. Azizlar tomosha qilayotganingiz omon-omon dasturi bizda juda ham ko'p SMS'lar kelyapti. Baraka topsin muxlislarimiz, tomoshabinlarimiz Instagram ijtimoiy tarmog'idan, Telegramdan, hattoki o'zimizning nomerlarimizni topib bo'lsa-da SMS'larni yuborishyapti. Sog' bo'lishsin. Albatta o'qib eshittirishimiz juda ham kerak. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Xayrli tong, kunlaring xayrli, barakotli bo'lsin, omon-omon. O'zbekiston xalqiga salomlar. Rustamov Ali, Andijon viloyati Baliqchi tumanidan ekan. Salomat bo'ling. Sog' bo'lsinlar. Assalomu alaykum. Barcha omon-omon dasturi ijodkorlariga sizlarni juda ham yaxshi ko'ramiz, vatandoshlarimiz sog', salomat bo'lsin, kuningiz xayrli bo'lsin debdilar. To'lqin aka bizga ana shunday alangalik salomlarni yuborganlar. Sahobiddin omon-omon dasturi ijodkorlari omad, sog'lik tilayman debdilar. Katta rahmat. Gulbahor opa esa tug'ilgan kunlari bilan qizlari Durdonaxon tabriklaganlar. Gulbahor opa, umringiz uzoq bo'lsin. Sirdaryo viloyati Boyovut tumanida yashar ekanlar. Nukusdan ham kelgan salom bor ekan bizga. Assalomu alaykum, omon-omon ko'rsatuv ijodkorlari, tongingiz xayrli bo'lsin. Qoraqalpog'istondanman va barcha sizni ko'rayotgan muxlislaringizga salomlar demoqchiman. Biz ham sizni birinchi ko'rsatuvingizni ko'riboq sizga oilaviy muxlislik qilyapmiz deb mana shunday nomalar Orzubek O'rinboyevdan kelgan. Biz ham alangali salomlarimizni yo'llaymiz nukuslik barcha qadrdon yurtdoshlarimizga. Sog'omon bo'lishsin albatta. Ijtimoiy tarmoqdagi manzillarimizga bemalol yaqinlaringizni tabriklab, qutlab SMS'lar yuborishingiz mumkin, nomalar yo'llashingiz mumkin. Dil izhorlarini hamma-hammasini kutib qolamiz. Muhimi sizning e'tiboringizdan juda ham xursandmiz. Ayni damda esa ilk mehmonimiz keldilar. Ularni qarshi olamiz. Aynan bugungi kunga munosib bo'lgan mutaxassislarimizdan biri desam mubolag'a bo'lmaydi. Ayni damda studiyamizga O'zbekiston iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasi bo'lim boshlig'i Ozodbek Quvonbekovni taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugungi kasb bayramingiz muborak bo'lsin deymiz. Chunki aynan shu yo'nalishda siz qatori juda ko'plab insonlar mehnat qilishadi. Siz nazdingizda barcha mana shu mutaxassislarni chin dildan tabriklab qolamiz. Sharafli kasb bu albatta. Bizni huquqlarimizni e'tirof etishimiz joiz bo'ladiki, nafaqat bugun kasb bayram, balki barcha bizni tomosha qilib turgan aziz yurtdoshlarimizni, iste'molchilarni, butun dunyo iste'molchilar kuni ham hisoblanadi. Muxlislarimizda savol tug'ilishi mumkin, o'zi iste'molchilarning huquqlari qayerda, qanday vaziyatlarda, ular qanday himoya qilinadi, bizni ham himoya qilishadimi? O'zi kim, qanday vaziyatda iste'molchiga aylanadi? Shu kabi albatta to'laqonli javoblari bo'lmagan muxlislarimizga albatta sizni to'liq ma'lumotlaringizni berib ketsak. O'zbekiston Respublikasi iste'molchi huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonun mavjud. Aynan qonunning birinchi moddasida iste'molchi sifatida shaxsiy manfaatlarni, ya'ni daromad olishni ko'zlamagan holda ma'lum bir tovarni xarid qiluvchi o'z shaxsiy iste'molidan kelib chiqqan holda hamda ishga, xizmatga buyurtma beruvchi shaxs aynan iste'molchi deya e'tirof etib qo'yilgan. Ozodbek aka, yana bir narsani so'ramoqchi edim. Bugungi kunda do'konlarga, deylik, dorixonalarga kirsak, u yerda aksariyat do'konlarda sotilgan tovarlar qaytib olinmaydi degan yozuvlar o'qiymiz. Mana shu mahsulotlarni qaytarib olmaslik qanchalik to'g'ri o'zi? Bu qonundan to'g'ri emas. Sababi Vazirlar Mahkamasining 75-sonli qarori bilan tasdiqlangan, O'zbekistonda
chakana savdo qoidalarining birinchi lavozimda keltirib o'tilgan ro'yxatdan tashqari bo'lgan boshqa har qanday nooziq-ovqat tovarlarini xaridorlar o'sha sotib olingan joydagi sotuvchidan mazkur tovarni aynan shunday tovarga almashtirib olishlari, agar bunday tovar sotuvda mavjud bo'lmasa, uni bevosita qaytarib berib, pulni o'ziga qaytib olishlari mumkin. Dorixonalarda mana shunday holat, shunga o'xshash holatlar ham bo'ladi. Yuqorida ta'kidlab o'tganligim, o'sha O'zbekistonda chakana savdo qoidalari degan o'sha bizda qoidalar mavjud. O'shada birinchi ilovada aynan qaytib olinmaydigan tovarlar ro'yxat keltirilgan. Ayrim dori mahsulotlar, dori mahsulotlari, attorlik, shaxsiyat toli mahsulotlari va yana o'simlik yoki hayvonlar yoki shunga o'xshash bir qancha yoki bir martalik ishlatiladigan mahsulotlar, attorlik mahsulotini siz oldingizda yana ishlatib ko'rib, yo menga to'g'ri kelmadi deyish bu qanchalik to'g'ri-yu? Albatta. Keyin va yana bir narsa nega aynan qaytarib bo'linmaydi va bunda shaxsiy gigiyena vositalari ham kiradi. Albatta. Va bu inson salomatligi bilan bevosita bog'liq bo'lganligi uchun ham aynan shunday cheklovlar, talablar kiritilgan. Do'konga kichkina bolacha onasi bilan yig'lab kirib keldi. Onasi vaholanki vaqti bo'lmagani uchun kichkina bolachasini magazinga, ya'ni do'konga chiqarib yuborgan. Do'kondan xarid qilinadigan mahsulotni o'rniga kichkintoy juda qimmatbaho boshqa narsani xarid qilib qo'ygan. Uyga borganda esa onasi janjal qilib, urush qilib, menga kerak emas bu mahsulot deb do'konga qaytib kelgan va do'kon egasi o'sha sotuvchi men bunga majbur emasman, qaytarib bermayman pulingizni degan javobini beryapti va ona alamini kichkina farzandidan olyapti. Bunday holatda, ya'ni kichkina bolachalarda shunday holat yuz bersa, qanday iste'molchilar huquqlari himoya qilinadi? To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. O'z-o'zidan bizni ko'rib turgan bevosita fuqarolardan yana bir savol tug'iladi. Savolingizni to'ldiringan holatda aytayman. Nega tovar faqat nuqsonli bo'lsagina almashtirish mumkin? Agar biz sifatli mahsulot olib, masalan, siz do'konga bordingiz, vaqtingiz tig'izligida tezlikda oyoq kiyim xarid qildingiz. Chunki sizga ko'rinish yo'qdi. Lekin olgancha ketdingiz, lekin uyga borganingizda o'lchami to'g'ri kelmadi. Tabiiyki, siz undan foydalanmadingiz. 18-chi moddasida bevosita agarda fuqaro maqbul sifatli tovarni xarid qilgan kundan e'tiboran 10 kun ichida uni aynan xarid qilgan joydagi sotuvchidan kechirasiz, buni o'sha tovarni aynan shunga o'xshagan tovarga boshqasiga, ya'ni boyagi razmeri yoki o'lchami to'g'ri kelmaganiga, o'sha to'g'ri keladiganiga almashtirib olishlari, agar u yo'q, kechirasiz, bizda sotuvda qolmadi deydigan bo'lsa, siz uni qaytarib berib, pulingizni qaytarib olishingiz mumkin. Bu ham qonunda belgilangan. Lekin masalani yana bir tarafi bor. O'sha bolasini injiqligi sabab xarid qilgan bo'lsa-da, u uyga borganda yo'l-yo'lakka uni tushirib qo'ygan yoki sindirib qo'ygan, iste'mol xususiyatlari yo'qolgan ham bo'lishi mumkin. Tabiiyki, bu yerda sotuvchi sizga soz holatda sotgan mahsulotini, lekin sizning aybingiz bilan unga nuqson yetkazadigan bo'lsa, unda vaziyat boshqacharoq bo'ladi. Endi Ozodbek aka tark etmagan holda yana bir mehmonimizni qarshi olsak, maylimi suhbatimizga chaqirsak? Ijod ahlini qarshi olamiz albatta. Navbatdagi yosh iste'dodli xonanda Ahliddin Abdullayevni studiyamizga taklif etsak va suhbatimizni birgalashib davom ettirsak. Albatta. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Xush kelibsiz. Ahliddin ko'rganimizdan xursandmiz. Xush kelibsizlar ham. Sizmisizlar? Iste'molchi sifatida huquqlaringiz buzilgan joy bormi? Mana shu yerda mutaxassis. Ayting hozir. Hal qilamiz joyida. Xo'p, avvalambor assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Hamma joyda ham har xil holatlar bo'ladi. Biroz o'zingiz haqingizda aytib bersangiz, asli qayerdansiz? Oilangizda o'sha san'atkorlar bormi? Bu sohaga o'sha qiziqish qayerdan paydo bo'lgan? Shular haqida. Yoshingizdan boshlandi qiziqish. San'atga kirib kelishim bizni oilada san'atkor bitta o'zim. Siz boshlab berdingiz. O'zim boshlab berdim, xudo xolasa 3 nafar farzandim bor. Umrlari uzoq bo'lsin. Bir o'g'lim bor. O'g'lim xudo xolasa shu biz yo'limizdan ketyapti. Ilohim umri uzoq bo'lsin. Mana san'at yo'lida ilohim. San'atga kirganimga mana xudo xolasi 5 yil to'ldi. Ustozimga alohida minnatdorchilik bildiraman. Mana shu yo'lga bizni olib kirib, mana san'atga Ruslanbek Murodov ustozim. Umrlari uzoq bo'lsin. Mana xudo xolasa mana
sanatini olmayıp yürüpüz. Axtarasız qo'shig'ingizni eshitdik. Bundan tashqari o'nlab yangi qo'shiqlaringiz bor ekan va ularni ko'pchiligini so'zlari o'zingizga tegishli ekan. 15 tadan ortiq qo'shiqlar chiqardim. Ko'p qo'shiqlar muallif o'zim, she'rlarni o'zim yozganman. Demak, taxminlarimiz to'g'ri. Albatta. Çünkü ko'p shoirlar bilan ish qilganman. Endi shoirlarda bazı xohlagan narsa bo'lmadi. Ha, men xohlagan narsa bo'lmadi. Siz dardingizni his qila olishmadingizmi? Qo'shiqchi aytmoqchiman, qo'shiqchi o'zi she'r yozsa, o'zi shu qo'shiqni ichiga kira oladi demoqchiman. Chunki o'zi yozgan she'rda o'zi ijro qilsa qandaydir bu boshqacha bo'lsa kerak deb. Ozodbek aka bitta ijroni eshitib ko'ramizmi? Hayajonlanganmiz. To'g'ri ta'kid bo'ldi, so'z isboti bo'ldi. Gitara shu yerda. Subhona yengib olamiz degan. Eşitip bir son sağımgen sezdim de şu an aman mısız varlığım anam bu dünyada cennetim anam yakşımlar devletim atam sağ aman mı ciğerlerim han anam anam anacan ginem lamhur ginem mihriban ginem Bolam boshing toshdan bo'lsin de Har dam meni o'ylagan onam Ey onam onam onajon ginam G'amxo'r ginam mehribon ginam Bolam boshing toshdan bo'lsin de Har dam meni o'ylagan onam Ey yasha Xudo xolasa bu qo'shig'imizni klipi ham chiqdi inshaalloh Bemalol kirib ko'rishlaring mumkin. Ijtimoiy tarmoqlarda. Adashmasam 6-mart kuni o'sha onajongidan taronasini shu muxlislarga taqdim etdingiz. Endi dadalarimiz ham xafa bo'lib qolmasin, ha? Davomiga bitta dadalar haqida ham qo'shiqlar bor. Shunaqa fikrga bormang deb. Alohida maxsus dadalar uchun ham qo'shiq bag'ishlaganlar. Siz borsiz shu uchun tog'dan balandman. Siz borsiz ko'klarga yozdim qanotni. Bilmadım u dada qanday farzandman Men uchun dunyoda sizdan zo'r yo'q Bilmadım u dada qanday farzandman Men uchun dunyoda sizdan zo'r yo'q Dada jonim mehribon Hey Siz mening ardoq Yashang Chinorim siz soyabonim Hayotimda suyangan tog'im Dada canım mehribanım Hey Siz beni kalp ardağım Çınarım siz sayıbanım Hayatımda süyengen tağım Hey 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 Hazır ki iştirgen ilk kele ahayın hem Onu da yazılgen sözler hem cüde çırağılı Sizge özümüzü teşekkürümüzü bildiramız Aynen bana şu aynayı cahın arkayı o'sha tomosha qilayotgan insonlar orasida mening ham onam bor. O'sha onam kuni kecha eng mo'tabar ayol ko'krak nishonini sohibi bo'ldilar. Aynan mana shunday nishonni ko'ksilariga taqdilar. Sizni chin qalbimdan hojam tabriklayman. Sog'omon bo'lsinlar. Barcha onalarimiz, otalarimiz sog'omon bo'lsin. Dunyodagi eng baxtli, boy insonlar ota-onasi borlar albatta. Kichik esdalik sovg'alarimiz bor. Undan so'ng yaxshi bir qo'shiq eshitamiz. Albatta. Ozodbek aka, marhamat, qabul qilasizmi? Ushbu bugungi soha vakillarini bayram bilan tabriklagan holda kichik bir namuna desak bo'ladi. Rahmat, Kattakon. Buni o'rnini mikrofonga almashtirsak bo'ladimi? Bo'laveradi. Vaqtincha. Ketayotganingizda albatta sizga topshiraman. Hozircha u biz bilan. Omonatmon sahnasi sizga muntazir. Marhamat. Marhamat.
Muayilir. Katta rahmat. Xo'p, men aytmoqchilar ki, hali to'y qilganingizlarda meni rosa axtarasizlar. Aynan bir gap gapirib o'tsam, shu fursatdan foydalanib. Onajon, sizni juda ham yaxshi ko'raman. Umringiz uzoq bo'lsin baxtimga. Joningiz sog' bo'lsin. Onajon, sizni juda yaxshi ko'raman. Omon bo'linglar. Yashang. Onalaringiz sog' bo'lsin. Rahmat. Ozodbek, xush kelibsiz. Rahmat. Dasturimiz esa Balimania sahifasi bilan davom etadi. Marhamat. Bollywood bag'rida yangi yulduzlar porlamoqda. Ular shu qadar ko'pki, qay bir maydonda sobit qoladi, buni vaqt ko'rsatadi. Fatima Sana Sheikh. Bu nom bugun Bollywood olamida juda tez-tez yangramoqda. Bu aktrisaning kinodagi kelajagi porloq ekanligidan dalolatdir. Fatima 1992-yil 11-yanvarda Andhra Pradesh shtatining Hyderabad shahrida tug'ilgan. Uning otasi Vipin Sharma, Kashmirlik hind. Onasi Raj Tabassum esa Shrinagarlik musulmon. Fatima aslida kinoga bolaligidan kirib kelgan. U media olamiga ilk qadamlarini mashhur yulduzlar Shohrukh Khon, Juhi Chavla va Jeki Shroff ishtirokidagi Vasilik filmida qo'ygan. Sana Sheikhga haqiqiy mashhurlikni 2015-yilda Amir Khon bilan birga o'ynagan Nitesh Tiwarining Dangal dramasi olib keldi. Film Haryana shtatidagi Balali qishlog'ida yashovchi sobiq kurashchi Mahavir Singh Fogatning hayot haqida bo'lib, u qizlari Gita va Babitaga erkaklar ishtirok etadigan sportda tarixiy g'alabalarni qo'lga kiritishlarda yordam beradi. Dada, milliy qahramon bo'ldim. Va nima va? Shuni aytmoqchi edimki, milliy chempionatda yutganlar kuchliroq mashq qilish uchun Patialaga borishi kerak. Milliy sport akademiyasiga. Nimaga chaynalyapsan? Ochiqroq gapirsang-chi. Dada, men ham borishim kerak. Endi o'sha yerda shug'ullanaman. Va murabbiyim ham boshqa bo'ladi. Bu kartinaning kadr orta jarayonlarida Amir Khon Fatima bilan juda yaqin bo'lib ketadi. Va hatto u aktrisaga ko'ngil qo'yadi. Natijada rafiqasi Kiran Rao bilan ajrashishgacha boradi. Fatima Amir Khonning bu qaroriga umuman uning aloqasi yo'qligini ham, borligini ham aytmaydi. Shundan so'ng aktrisa Amir Khon prodyuserligidagi Hindiston to'dalari filmida suratga tushadi. Unda qiz aktyorning sevgilisi Malika Zafira rolini o'ynaydi. 2023-yili aktrisa Hindistonning birinchi Field Marshali Sam Manekshaw hayotiga asoslangan Sam Bahodir biografik kartinasida ishlaydi. U ushbu dramada Indira Gandhi obrazida namoyon bo'ldi. Ayni paytda aktrisa Amir Khon bilan hamkorlikdagi yangi filmda suratga tushish uchun tayyorlanmoqda. Aytgancha, bu ikki kino yulduzining o'zaro munosabatlariga izoh shart emas. Boisi, ular doim birga va buni hech kimdan yashirmaydi. Voy, Feruza, o'rtajon, sanmisan? Ha, menman, Madiy, sanmisan? Yaxshimisan? Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'pti. Ha, gapirma, nimasini aytasan? Mehmon kutyapsizlarmi? Ha, xudo xolisa, uchinchisi. O'zor ko'rtajon, tabriklayman. Rahmat. O'zingda farzandlardan nechta bo'ldi? Sen ham o'zingdan ko'payib ketgan dursan-a? Farzandli bo'lish nasib etmayotgan kishi uchun bu eng og'riqli savol. Shunday emasmi? Ammo o'zingizni ayblashga shoshilmang. Chunki aynan shu haqida sizga muhim yangiligimiz bor. Tanishing Nutva Family tabiiy o'simliklardan tarkib topgan biologik faol qo'shimchasi. Farzand ko'rish holatlarining kechikishi va ushbu muammo bilan kurashda Nutva Family tabiiy o'simliklar majmuasi sizga yordam beradi. Erkaklar Nutva Virilitini qabul qiladilar. Uning tarkibidagi Echinacea o'simligi erkaklarda reproduktiv muammolarga olib kelishi mumkin bo'lgan kasalliklarning oldini olishga yordam beradi. Sink testosteron darajasini oshirishda ijobiy ta'sir qiladi. Nutva Fertility esa ayollarniki. Ushbu tabiiy mahsulot tarkibidagi vitamin B9 homila jarayoni va barcha reproduktiv a'zolar faoliyatini yaxshilashda, follikula vaqtida yetilib yorilishda yordam beradi. Vitex ekstrakti ayollarda gormonal o'zgarishlar vaqtida foydalaniladi. Inositol esa qondagi shakar miqdorini me'yorlashtirishga yordam beradi. Nutva Family kompleksi bilan
oilangizga baxt olib kiring. Batafsil ma'lumot olish uchun 71 kodi bilan 211 11 12 raqamiga hozirroq qo'ng'iroq qiling va malakali mutaxassislarimiz maslahatiga quloq tuting. Mahsulotni O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati bepul. Nutva Family farzand ko'rish istagida bo'lganlar uchun. Qadrli muxlislarimizdan kelgan xabarlar bilan omon-omon dasturini davom ettiramiz. Ulug'bek Esonov yozyaptilar. Assalomu alaykum omon-omon ijodkorlari. Bugun mening onajonimni tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Baxtimizga sog'omon bo'ling. Ilohim dunyo turguncha turing onajon, biz sizni yaxshi ko'ramiz deb farzandlaringiz va nevaralaringiz nomidan Jizzax viloyati Yangiobod tumani Savod qishlog'idan Ulug'bek Esonov yozyaptilar. Ayni damda davramizga 3 go'zal aktrisamizni taklif etamiz, viloyatlik kelinlarimizdan. Xo'sh, qarshi olamiz Gulsanam Elmurodova, Kumush O'ktam va hamda Ziyoda Normurodovalar kelishdi. Marhaba. Uchchalovingiz bir xil qilsangiz bo'ladi. Bo'yiga to'g'ri kelmadimi? Sirini topibsiz. O'lcham topib. Sirini topib, mayli uni ochishga nima bor edi deng. Navrot bo'y bilan kiyim bilan tanxoman. Anroqda bo'lib turgilar. Biz aytdik-ki, siz boshqarang kiying, ajralib turing dedik. Shuning uchun biz ularni shunaqa uslubda kiyinishlarini xohlaymiz. Albatta, lekin bo'yingiz ko'pchilik opa-singillarimiz uchun orzu. Bilaman. Juda ko'pchilik aytadi. Orzuyimdagi bo'y deyishadi. Demak, bugungi mavzu bo'y. Viloyatlik kelinlar. Tarkiblar juda o'zgarib ketdi. Xonimlar jamoasiga nima bo'ldi? Viloyatlik kelinlarda juda o'zgarishlar. Xonimlardan bir kishi viloyatlik. O'sha viloyatlik kelin bo'lish uchun ketdilar hozir. Xizmatlarini o'tayapti. Hozirgi kunda onalar farzand tarbiyalari bilan bandlar. Shu. Hech qanday urush janjal bo'lmadi. Yo'q. Hammasi joyida demak. Nizolar yo'qmi? Yo'q. Nizolar yo'q. Taqdirlarchi, taqdirlar haqiqatan ham viloyatlarga otilganmi palaxmon toshi? Bularni bilaman, ular meni do'stim, kursdoshim, Jamoliddinga tegganlar, Toshkent shahriga tushganlar. Siz qayerga turmushga chiqqansiz? Farg'ona viloyatiga. Farg'onaga sizchi? Samarqand. Samarqand. Ayo, shunday desa bo'ladimi? Samarqandga kelishganlar, bular vodiy deydilar aslida. Samarqandga kelin bo'lganlar. Bular Samarqanddan Farg'onaga kelganlar. Vodiyga. Yaxshi. Oling quda bering quda. Shunday. Men esa vohadan vohaga etsam. Sodiq qaganman. Bugun biz dastur avvalidan o'sha yolg'on gapiruvchilar haqida suhbat qurayotgandik. Shuncha chaqiribsizlar desam. Menimcha odamlarni chaqiribdi shekilli, rostdan. Kelinglar shu vaqtda orangizda kim ko'p yolg'on gapiradi yoki o'zimi mana shu yolg'on gapirib turasizlarmi? Kimlarga odatda gapiradi? Oyoqqa qarab turaman. Oyoqdan sezib. Nega? Nima belgi beradi oyoqdan? Agar gapirilayotgan paytda savolga tutilgan insonlar gapirilayotgan paytda oyoqlar bilan qimillab tursalar yoki bo'lmasam suhbatdoshini ro'parasiga oyoq qarab turmagan bo'lsa yoki yoqa yoki bu yoqa qarab turgan bo'lsa, bu yerda nimadir bo'lishi mumkin bo'ladi. Sizlarda gap turmasa ekan, indamaydi-da buni. Bilish kerak. Kema odat eshkama yolg'on gapiradigan insonlar tez gapiradi. Shunaqa deb eshitgan. Chaqdi uchun sekin gapiradigan yolg'onchilarni ham bilaman. Men buni eshitganman, lekin yolg'on gapiradiganlar odatda ko'zga qarab gapirishmaydi deb eshitgan. Bahodir bilan hech qanday nizolar yo'qmi? Yonlariga o'tsangiz bo'ladimi? Albatta. Keling, keling. Bemalol o'tiring, bemalol. Qani javobni eshitaylik, kim ko'p yolg'on gapiradi? Lekin uchalamiz ham hozir men o'zim o'ylab ko'rdim. Yolg'on. Uchalamiz ham yolg'onchi ekanmiz. Yo'q, ya bo'lishi mumkin emas. Yolg'on gap gapirmaymiz rostdan. Ko'zga sezmaganman. Ziyodada ham sezmaganman. Yo'q, men aldamayman, lekin to'g'risini aytaman. Ba'zida yaxshilikka bo'lsa, yolg'on ham shart emas. O'zimning hayotimda. Misol.
hayotda ba'zida taqozo qiladi. Yaxshiligi uchun ham unaqa yolg'on emas-u, ba'zida bilmagan holda gapirib yuborasiz-u. Vay, shu payt sal aldadim-de deb ichingiz sezadi-yu. Ha, vijdonchingiz og'riydi. Da, vijdonchingiz og'riydi. Va odam xato bo'lish kerak-ku, ba'zir hayotda bilib bilmay yomon yolg'on gapirib qo'yasiz o'zingiz ham masalan. Albatta. Endi yolg'on gapirmadim deish o'zi yolg'on-de. O'shaning uchun bo'ladi ham. Tanolgan, siz tanolgan. Kimlarni odatda aldab turasiz? Men o'zi aldamayman. Haqiqatni shunaqangi gapirganimdan ba'zida qo'pollashib ketaman. O'rtoq obrazlar. Yo'q, yo'q, o'rtoq aytadiki, yuziga gapirma, xafa qilib qo'yasan deb. Lekin bor narsani yuziga aytgim keladi. Shunaqa odatim bor. Ko'pincha o'sha ayollarga nisbatan bu ta'rifni keltirishadi. Ayollarning o'zi alohida niqobi bo'ladi-da, deya ta'rif bildirishadi. Xo'sh, ayollarning niqobi bo'lsa, u qanday niqob bo'ladi va nimaga ishlatiladi? Ayollarmi? Mani fikrimcha, ko'pincha xafa bo'lganda ichiga yutadi, yi kirib turadi. Mana shunaqangi niqob bilaman men. Dardini kulib yengadi. Sizda qanday niqoblar bor? Qayerda? Oiladami? Ishxonadagi niqob qanaqa? Ishxonada imkon qadar punktualni ishlaysiz, jiddiy ishlaysiz yoki qanday deb yurmaysiz to'g'ri yoki ichingizda yomon ko'rsangiz, yomon ko'rmaysiz. O'zingizni imkon qadar ushlab va ishchi sifatida u yerga borib kelasiz. Sizda yomon ko'rsangiz ham bildirasiz. Uyda erkin bo'lasiz. Uyda ishxonani unutasiz, farzandlaringiz bilan o'ynaysiz, turmush o'rtog'ingiz bilan gaplashasiz. Boris ko'rinadi. Boris ko'rinadi. Kumush uyda qanaqa kumush? Uydami? Uyda men aslini aytaman, meni ham sho'x deydi-da. Aslida men juda bosiqman. İçki kumuş basık. Ko'p negatif fikir yozuvchilar bo'ladi, masalan, ijodiylarga nisbatan. O'sha paytda qanaqa munosabat bildirasizlar? Bizda endi hammasi o'zbekona ro'mollarda bo'lgan uchun kim unchalik negativ yozmaydi, lekin deyarli yo'q. Bir-bir adashib, "Shayvonlar, nima qilib kulyapsan, bunaqa gapirmaydi" deb ma'mula urish mumkin, lekin bunaqa negativ yo'q. Osinlar shu qo'shnilar jonga tegdi. Yomon g'ashimga tegishyapti. Oxlatni to'plab kelib eshimizga qo'yishibdi-da. Voy, sekin etasmi olsin? Ana pastdagi qo'shnichi o'zi bir oyda bir marta podyezd artadimi yo'qmi? Karlasha olam bo'lsa deya. Ey, rostdan yanga, chochingizni sariqqa bo'yasiz, qanday bo'lekan? Kimida bo'ling, Kumushxon? Qayerda? Odam yoshi o'tgan sari injiq bo'lib qoladimi deyman-da. Shu ayamga ham tushunmay qolyapman oxirgi paytlar. O'rama qilsam mont qiling deydi, sho'rva qilsam mastava qiling deydi-ya. Ey, yanga, tillachingiz bor ekan-a? Endi ko'rdim. Kumushxon? Bog'dan kelsam, tog'dan kelasiz-a? O'zichi, o'rganib ham qoldik. Kimga? Uyimizda deya bitta qovunga. Sizlarga ham shu ochiq qorbobona sovg'alari bor. Albatta, bu mening yurtim telekanali nomidan. Arzimas bo'lsa ham, ushbu tuhfani qabul qilasiz. Bilamiz, kitoblar o'qib turasizlar-ku o'zi. Albatta. Bu yerda o'sha respublikamizning turli viloyatlari haqida hikoya qiluvchi, tarixiy obidalar haqida ma'lumotlar beruvchi qimmatli qo'llanma to'plam hisoblanadi. Vaqtda bunaqasi yo'q edi, rahmat. Viloyatga kelinglar uchun viloyatlar haqida ma'lumot. G'oyalar. Aynidan lazgiga maza qilib raqsga tushamiz. Marhamat. Marhamat. Tashna dilni qondirar Xorazmni lazgisi Sahnalarni to'ldirar Xorazmni lazgisi Tashna dilni qondirar Xorazmni lazgisi Sahnalarni to'ldirar Xorazmni lazgisi Kelar odam havasi Bunda laf yo'q chamasi Kelar odam havasi Bunda laf yo'q chamasi Ustoz Komil lafasi Xorazmni lazgisi Ustoz Komil lafasi Xorazmni lazgisi O'ynamaganni o'ynatar lazgisi lazgisi Kuylamaganni kuylatar Xorazmni lazgisi O'ynamaganni o'ynatar lazgisi lazgisi Kuylamaganni kuylatar Xorazmni lazgisi Mastona, unga bo'lib parvona o'ynar barcha mastona. San'atimda bir dona Xorazmni lazgisi. San'atimda bir dona Xorazmni lazgisi. Qarang qoshi qalamga davruq solar olamga. Qarang qoshi qalamga davruq solar olamga. Kub
Kuvvet birer tanem gel Xorazmni lazgisi Kuvvet birer tanem gel Xorazmni lazgisi Oynama gelme oynatar lazgisi lazgisi Küyleme gelme küyletar Xorazmni lazgisi Oynama gelme oynatar lazgisi lazgisi Küyleme gelme küyletar Xorazmni lazgisi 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 Küyleme gelme küyletar Xorazmni lazgisi Oynama gelme oynatar Lazgisi lazgisi Küyleme gelme küyletar Xorazmni lazgisi Oynama gelme oynatar Lazgisi lazgisi Küyleme gelme küyletar Xorazmni lazgisi Oynama gelme oynatar Lazgisi lazgisi Küyleme gelme küyletar Xorazmni lazgisi Ijodkorning yutug'i qayerda? U har qanday vaziyatdan o'zini san'ati orqali, ijodga bo'lgan muhabbati orqali yengib chiqib o'ta oladi. Ijodingizga omad tilaymiz. Rahmatli kelinlarni o'sha obrazlarini yurtdoshlarimizga ko'rsatishda, ularni xursand qilishda aslo charchamang. Taklif uchun rahmat. Biz esa mana shunday a'lo kayfiyatda dasturimizni davom ettiramiz. Bizda hozir reklama, marhamat. O'zbekiston tibbiy ilmiy faoliyati bilan shug'ullanuvchilar tabobat akademiyasi a'zosi, ya'ni bugungi qahramonimiz Alijon G'aybullayev tabiblar sulolasi davomchisidir. Bobosi G'aybulla Ermatov tabiblar oilasida tavallud topgan va ish faoliyatini ajdodlardan qolgan ota meros, tabiblik bilan boshlagan. Qahramonimizning ham bobo meros kasbini davom ettirishga bir voqea sababchi bo'lgan. Alijonning bobosi bo'ymadoron giyohini uyda qoldirib, kimning qorni og'rib, mazasi bo'lmasa, shuni ichishini tayinlaydi. O'sha paytda dizenteriya, ya'ni ichaklarni zararlovchi infeksion xastaligi ko'p uchragan. G'aybulla tabibning kelgani haqidagi xabar tarqalgunicha U Nurotaga qaytib ketadi. Buni bilmagan qo'shni tabibni so'rab chiqqanida, Alijon oyisiga bobosi qoldirib ketgan bo'ymadoron giyohidan berishlarini maslahat berdi. Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida yashab katta bo'lgan qahramonimiz 18 yoshga to'lib, bobolari yozgan tibbiyot va tabobat kitoblarini mutolaa qilishni va bobo kasbini davom ettirishni boshlaydi. Uni harakatlanishga, o'z ustida ko'proq ishlashga undagan narsa onasining oyoq va bel og'rig'idan qiynalayotgan edi. Va nihoyat 12 yillik mehnat o'z samarasini berdi. Tabib Nutva Kompleks 15 xil tabiiy giyoh yig'indisini ommaga namoyish qildi. Tabiatning tengsiz boyliklari bo'lgan o'simliklar jamlanmasi bo'lib, bugungi kunda ushbu mahsulot minglab bemorlarning suyak va bo'g'imlariga qo'shimcha tayanch sifatida ko'makchi bo'lmoqda. Nutva Kompleks. Ko'ksartroz, son chanoq yemirilishi, gonartroz, tizza yemirilishi, poliartrit, bo'g'imlar yallig'lanishi, osteoporoz, suyak murtlashishi kabi suyak va bo'g'im kasalliklarida samarali yordamchi giyoh. Nutva sinalgan va minglab mijozlarga ega bo'lgan halol qo'shimcha. Hoziroq 71 kodi bilan 208-8282 raqamiga qo'ng'iroq qiling va malakali mutaxassislarimizdan batafsil ma'lumot oling. Unutmang, Nutva o'z sog'ligiga befarq bo'lmaganlar uchun. Bu omon omon omon. Na na hey bu omon omon omon. Na do bu omon omon omon. Azizlar, Omon Omon dasturi yaxshi kayfiyatda davom etadi. Ayni damda studiyamizda Mening Yurtim telekanali orqali namoyish etilib, ko'plab muxlislarga ega bo'lgan Sarvinoz seriali ijodkorlarini qarshi oldik. Demak, buni bir tanishtirib o'tamiz. Rejissyor va aktyor Shuhrat Salomov va aktyorlarimiz Sudiyona, Sardor Nozimov, Temur Muratxo'jayev. Xush kelibsiz. Qarsaklar. Qarsaklar. Endi men birinchi savolni Shuhrat aka bermoqchiman. Shuhrat aka? Yo'q, men javob bera olmayman. Hech. Javob berishingiz kerak. Keldingiz beri javob berasiz. Asharga qaraganda tibbiyot oliygohida institutda o'qib, tashlab ketgan ekansiz. Nima sabab bo'lgan? Shu kelajakdagi bemorlaringiz umr uzoq bo'lishini xohlagan. Ha, meditsinani menday bir maxluqona nimadan qutqaryapman? Doktordan. Nima qilib aytganda, meni kasbim emas.
jamoa juda chiroyli shakllangan deb eshitdik. Ya'ni Sardor va Shuhrat bir-birlarini o'sha jigar deb chaqirishar ekan. Bu tasodif bo'lmasa kerak. 15 yildan beri jigarmiz. 15 yil. Birinchi institutga kelganda abituriyentlik paytimiz tanishganmiz. A, o'zi 15 yoshdalar shekilli? Ha, gapir jigarim, gapir. Biz shu O'zbekiston Davlat San'at institutiga hujjat topshirish jarayonida birgalikda mana shu tanishib qolganmiz va menga uncha ham ko'p odamlar yoqmaydi. O'zimga birdaniga yaqin olib ketavermayman. Oldin nima deydi? Sinovdan o'tkazaman. Da. Lekin bu yigit juda yaxshi bir sinovdan o'tib qoldi. Qanaqa sinov o'tdi? Dangalligi yoqadi-da menga buni, dangal. Mana bu qalbi toza, qalbidagi tilida. Topa to'g'ri. Ularda mana shu xususiyati menga yoqadi va albatta ajoyib iste'dod sohibi deyman buni. Siz jamoaga qanday qo'shildingiz? Casting orqalimi? Yoki maxsus taklif bilanmi o'zi shunday? Ayt. Lekin unda shubhali qarash bo'ldi rejissyor. Institutga kirish jarayonida men ham bilan taklif orqali. Men o'zi shunaqa kam gapman, o'zi jim o'tiraman. Holatda emasman? Holatda emasmisiz? Yo'q. Hammasi joyida. Hammasi joyida, zo'r. Xursandmiz. Shu taklif qilishgan. O'zi Shuhrat aka meni Malika personajga olmoqchi bo'lmaganlar, boshqa bir rejissyor akani tavsiyalari bilan olganlar serialga. Endi bularni institut paytidan beri taniymiz va shu institutda o'qib yurgan paytimizda o'zimga o'zim va'da berganman, qachon bir proyekt boshlaydigan bo'lsam, institutga borib talabalardan olaman deb. Ha, bu narsani amalga oshirdim. Juda ko'p talaba, men bu ham haligacha talaba, 3-chi proyektimda ishlayapti Timur. Bu kechda bitirmasa kerak. Yo'q, Timur yozilayotganda Timurga yozilgan bu obraz. O'zi birinchi nimasi nomi Firuz edi. Asog'di onaga ham men Malika obraziga juda boshqacharoq bir obraz ko'rdim. Kulgichi bor, shirin bir qiz ko'rdim. Endi shu to'g'ri ketdi. Yo, men xursandman. Asog'di ona xafa bo'lib qoladi. Xursandman, Asog'di ona tushganidan endi taqdir o'zi olib keladi. Rol Asog'di onaniki bo'ldi. Juda chiroyli yoritib berganlar. Nimaga yig'layapsan? Siz uchun. Meni deb men nima qildim axir? Yig'lama Malikam. Malika endi butun umr yig'laydi. Unaqa dema. O'zim seni ko'z yoshlaringni to'xtataman. Sen uchun nima qilay, ayt. Ketmay. Jinni voy. Seni nimaga tashlab ketar ekanman? Siz loyihalarda ishlashingiz jarayonida sizga rejissyorlar va shu yerdagi aktyorlar bir maxsus laqab ham qo'yishgan ekan. Baxtli qiladigan qiz degan. Ya'ni siz bilan qaysi partnyor o'g'il bolalar rol ijro etadigan bo'lsa, biroz vaqt o'tib ular uylanib ketayotgan ekan. Ular uylandi. Mana Usmonni ham yaqinda to'ylarini qildik. Yoki shundan xafamisiz? Yo'q, nimaga? Unaqa. Kecha to'yda o'ynadi-yu, borib. Yo'q. Usmon o'ynadi. Yangi oilaga rahmat qildim. Qutuldim deb. Rostdan to'g'ri, yangi oilaga rahmat solish kerak emas. Usmon bilan juda ham yaxshi partnyor bo'la oldik. Umuman partnyorlar bilan o'zi yaxshi ishlaganmiz shu paytgacha. Timur bilan ham yaxshi partnyor bo'la oldik. Eng zo'r partnyoring kim bo'lgan? Endi solishtirib bo'ladi-da. Yo'q, solishtirib bo'ladi. Kim? Yo'q, unaqa qiynamaydi. Yo'q, yo'q. Solishtirib bo'ladi-yu masalan. Mana eng zo'r partnyorim masalan. Silov olyapsan-a, aytaver. Shuhrat aka. Shuhrat aka, yo'q, bu Sarvinoz aka jarayoni emas. Uzr, uzr. Uzr. Urushlashyapsiz-a, gapirsinlar dillar degan. Do'stlar, hozir shu yerda mayli Sig'diyona xonni ham qattiq bosim ostiga olmaylik. Menda bitta zo'r taklif bor. Timurni ham ovozini eshitdik. Eshitdik. Qiyno. O, bo'ldi. Timur, gapiring. O'z haqingizda gapirib bering. Shuhrat aka aytganlaridek, teatralniydamiz. Hali ham 4-chi kursda. Afsus degandek. Afsus degandek. Hali ham. Hali ham. Bitirmoqchida endi, xudo xolasa. Bitiramiz. Sarnoz seriali bizga omadga keldi. Ko'rsa emas. Katta omad olib keldi. Juda ham ko'p savollar bilan ozgina qartib qo'yishyapti meni. Ya'ni yana hayotda ham sevishasizlarmi, unaqami, bunaqami? Xo'p, mana shu yerda o'zi eksklyuziv. Timur bilan So'g'diyona hayotda ham sevishadi. Hozir mana shu hamma savollarga nuqta qo'yishimiz mumkin. Mana. Haqiqatga qanchalik yaqin bu savol? Mart bo'l. Mart bo'l. Bizga hayotda
Prosta tanışımız, dostumuz, partnerimiz. Juda qo'rqoq inson ekansiz. Juda ham. Juda rostanamiz, shunchaki partnerimiz. Olasizmi? Olasiz. Endi nima yo'q? Nima gunoh? Yomon yo'q. Voy, qaysi kameraga qarash kerak? Qaysi kameraga? Juda partnerimiz, shunchaki partnerimiz. Endi har bitta filmda, har bitta serialda partner bo'lib ishlab, u sevishib ketavermaydi-ku odam. To'ppa-to'ri. Sardor aka? Labay. Boshqa proyektlarda, loyihalarda ko'rganmiz, sochlaringiz uzun edi. Sochdan ko'pchilik voz kechdi. Qani sochdan siz rostdan bulardan ko'ra ko'proq sizda sochingiz uzunroq edi. Ha, men ko'proq voz kechdim. Men aziyat chekdim sochlarimni. Men buni qilishim kerak edi. Bundan oldin bitta online serial hozir takomillashib borayotgan online seriallardan birida rol ijro qilgan edim. Shunda sochlarimni ulab o'stirishgan. Shundan keyin Sarvinozda ham to'g'ri kelib qoldi parallel bo'lgani uchun uzun sochda o'ynashimga. Lekin biz Shuhrat bilan oldin boshidan kelishgan edik. Sarvinozda agar ijro qiladigan bo'lsam sochingni kaltalatasan dedi. Men rozi edim. Lekin u yoqdagi serial yakuniga yetmagani uchun Sarvinozni bir nechta, bir 30 ta qismida, 25 ta qismlari o'sha uzun soch bilan o'ynashga to'g'ri keldi. Jo uzun emas edi. Keyin kaltalatib yubordik. Ye, boja. Boja, qalaysan? Bu yerda nima qilyapsan? Sen nima hazillashyapsanmi? Men seni deb Sarvinozdan ayrildim. Lekin bilib qo'y. Men undan osonlikcha voz kechmayman. Nima? Nimalar deyapsan? Sen bo'lsa, allaqachon uylangan odam bo'lsang, bundan buyog'iga seni vazifang malikani baxtli qilish. Ey, rosa omadi chopgan bola ekansan, ha? Opasini orzu qilib, hech bo'lmasa singlisiga erishding-a. Yana bir mavzuga qaytsak, o'sha oraingizda kim eng ko'p yolg'on ishlatadi? Men. Ochiq aytdi. Serial zo'r bo'lishi, zo'r bo'ladi deb bizni aldaydi-da bosh. Yaxshilikka demak. O'shani ishonib, keyin biz yaxshi o'ynab boramiz, serial zo'r chiqadi. Har bir filmni, har bir serialni o'zining maqsadi bor, albatta. Ssenariydan ko'zlangan maqsad, aktyorlar ijrosidan ko'zlangan maqsad bor. Eng asosiy g'oya birov uchun birovni qurbon bo'lishi noto'g'ri narsa degan narsa. Asosiy g'oya. Ya'ni qurbon bo'lish uchun arziydigan odam bo'lish kerak. Bizada o'sha malika obrazimiz butun oilasi uchun, opasi uchun o'zini qurbon qildida va o'sha o'zi tanlagan hayotda tishini tishiga qo'yib yashashga majbur bo'ldi. Katta rahmat ijodiy jamoani mana shunday ahilligiga juda ham havasimiz keldi. Nasib etsa serialni davomli qismlari bundan-da qiziqarli, bundan-da o'sha hammani e'tiborini tortadigan bo'ladi. Biz sizga omad tilaymiz, muvaffaqiyat tilaymiz. Chunki bu mening yurtim telekanalini qaysidir ma'noda uzilmas bir bo'lagi sifatida bugungi kunda taqdim etilyapti. Aynidan biz bugun mavzu yuzasidan juda ham ko'p fikrlar almashdik, yolg'on haqida suhbatlashdik. Qanday vaziyat bo'lmasin, rost so'zlaylik, lekin hayotimizda shunday lahzalar ham uchraydi. Yolg'on do'stlar, yolg'on muhabbatlar degandik. Va estradamizning yorqin yulduzi, betakror ijodkorlarimizdan biri Sharof Muqimovning xuddi mana shunday yolg'on muhabbat nomli betakror ijrolari bor. Aynidan dasturimizga mana shu tarona yakun yasab beradi va biz Sharof Muqimovni omon-omon sahnasiga taklif etamiz. Marhaba.
Tamamı sizler, icatlar ülkelerim sizler. Rahmat. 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 Bugün yalgan hakkında çok gepleştik. Lekin kalbimizdeki rast sözlerimizi muhlislerimizge aynadan ayetçike ulguruşumuz gerek. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Hamisha baxtimizga sog' omon bo'ling. Siz ham qalbingizdagi yaxshi so'zlarni, iliq fikrlarni yaqinlaringizga ulashishdan, ularga aytishdan hech qachon charchamang deymiz. Hayotingizda qanday vaziyat bo'lmasin, ota-onamiz o'rgatilgandek, boshimizga qilich kelsa ham rost so'zlaylik. Albatta, albatta. Ijodkorlarimizga, mehmonlarimizga, mezbonlarimizga ham katta minnatdorlik bildiramiz. Yana mana shunday go'zal tonglarda omonlikda didorlashguncha xayr. Omon bo'linglar. Kunlaringiz yaxshi o'tsin.